Parizoda Hafizova Shahrisabz tumanidagi 15-chi umumta'lim maktabining 11-chi sinfini tugatdi. Uning bugun maqsadi aniq, chunki unga dehqonchilik qilib daromad topish uchun tuman hokimligi tomonidan 50 sotix yer ajratib berildi. O'zini va singillarini ish bilan ta'minlashni diliga tukkan qiz ayni paytda tajribali mexanizatorga shogirdlikka tushib, traktor boshqarishni, yerga ishlov berishni o'rganyapti. Bu traktorni haydaganimdan juda ham xursandman. Tursunoy opalardek bo'lishni orzu qilardim. Men bu yerimga o'zim ishlov berib, o'zim ekib, dehqonchilik bilan mustaqil shug'ullanishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Agar bordi-yu oliy o'quv yurtiga shartnoma asosida kirib qolgudek bo'lsam, bu yer menga shartnoma pulimni to'lashga yordam beradi. Bundan tashqari oila va byudjetimizga ham katta hissa qo'shadi. Ta'kidlash joizki, Qashqadaryo viloyatida joriy yilda 47681 nafar yigit-qiz umumta'lim maktablarini bitirib, mustaqil hayotga yo'llanma olishdi. Ularning 470 nafari oliy ta'lim muassasalariga, 1916 nafari kasb-hunar maktablariga hujjat topshirgan, 2393 nafari tadbirkorlik qilish, 2000 ga yaqin bitiruvchi yoshlar esa kasb-hunar o'rganish istagini bildirishgan. Joylarda ustoz-shogird maktablari tashkil qilindi. O'zini o'zi band qilish doirasida 3854 ta ustoz-shogird loyihasi bo'yicha 1547 ta ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirildi. Har bir oila tadbirkor dasturi asosida imtiyozli kreditlar ajratilishi ko'zda tutildi. Usta bog'bonlarning aytishlaricha, Kitob tumani iqlim sharoitida kartoshkani shunchaki ekib qo'yib ham gektaridan 20 tonna hosil olish mumkin. Agar agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida va sifatli bajarilsa, 2-3 karra ziyod foyda olish, qilingan xarajatni 10 hissa qoplash imkoni bor. Mana o'g'limiz shu yil mana maktab bitirdi. Biz fermer xo'jaligida mana shu 50 sotik yer oldik. Fermer xo'jaligi raisi o'zi tashabbus ko'rsatib, uni haydab, mola bosib, hatto juyohlar olib berdi, urug'dram yordam berishdi, 50 sotik joyiga gala kartoshka navini ekdik. Kelgusida mana shu 50 sotikdan iloji boricha yaxshi hosillar ko'tarib, o'zimiz hissamiz qo'shamiz. Qolaversa ro'zg'orimiz obod bo'ladi. Farzandlarimiz mana shu o'qishi, ishi yanada ilgari suriladi. Bu esa mana shu hukumatimiz tomonidan yoshlarga berilayotgan imkoniyatning bir ko'rinishi. G'alladan bo'shagan maydonlardan ishsiz yoshlarga ajratish tashabbusini qo'llab-quvvatlayotgan fermerlar safi tobora kengayayotgani quvonarlidir. Tumandagi Jilsuv mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Asilbek Abdunazar o'g'li fermer xo'jaligi rahbari Abdunazar Omonov ham shunday fermerlardan biri. Yoshlar uchun 12 ta yoshga mana 6 yigit yer ajratdim. 6 yigit yer ajratdim, bularni o'zim yoqilg'isini ham, texnikasini ham hammasini o'zim nomimdan qilib beraman. Undan tashqari 3 ta kam ta'minlangan o'zimizni qishloqdan ularga ham 50-50 dan qo'shimcha yer beraman. Jami 7.5 gektar yerdi, mana shu yerdan shu uchun beraman. Men o'z yo'limni tanlab bo'ldim. Mana bizaga imkoniyat berilyapti. 50 sotik yer berildi. Bu yerga mosh ekmoqchiman. Albatta bu yerga ham ilm kerak bo'ladi. Shu uchun Andijon mashina sozlik institutiga hujjat topshirdim va u yerda yer ilmini va traktor va mexanikani o'rganib yerdan unumli foydalanmoqchiman. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, maktabda yoshlarga bilim berish bilan birga dehqonchilik sir asrorlari ham o'rgatib borildi. Buning uchun bilim dargohida issiqxona tashkil etilib, qishin yozin pomidor, bodring, ko'katlar yetishtirilib, har yili 3-3.5 tonna sabzavot mahsulotlari yetkazib berildi. Maktab o'quvchilari bo'sh vaqtlarda ana shu issiqxonada mehnat qilishib, ekin-tekin ishlarini yaxshi o'zlashtirib olishgan. Shu bois dalada ishlash, ekin parvarish qilish ularga begona emas. Bitiruvchi yoshlarning dadillik bilan yer olishga ahd qilishganlari ham shundan. Oldimga qo'ygan birinchi maqsadim oliy ma'lumotli o'qituvchi mutaxassis bo'lib yetishish. Ikkinchi maqsadim esa yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish. Pandemiya vaqtida oziq-ovqat ta'minoti bo'yicha yordam sifatida 50 sotix yer ajratib berildi. 3-chi sektor rahbari tomonidan o'sha mahsulot bizga ekib ham berildi. Biz oilamiz bilan birgalikda bu yerdan unumli foydalanishga harakat qilamiz. Bitiruvchi yoshlarning 6 nafari pazandachilik bo'yicha ustoz-shogird maktabiga biriktirildi. Ular ayni paytda o'zlarining sevimli hunarlari bilan shug'ullanishni boshlab yuborishdi. Qumqishloq mahallasida joylashgan tikuv sexida ustoz-shogird maktabi faoliyati yo'lga qo'yildi. Unga maktab bitiruvchilaridan 5 nafari shogirdlikka qabul qilindi. E'tiborli jihati tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan hunar o'rganuvchiga ham, o'rgatuvchiga ham subsidiya ajratilayotgani, yoshlarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikning yana bir yorqin ifodasidir.
Men hozirda maktabni bitirdim va kelajakda tikuvchi bo'lmoqchiman. Maqsadim aniq. Shuningdek, ustoz va shogird maktabiga kelib, tikuvchilik sirlarini puxta o'rganmoqdaman. Kelajakda orzularim tikuvchilik sexini ochmoqchiman va ish o'rinlarini yaratmoqchiman. Hozirda bizga stipendiya to'lashmoqda. Shundan foydalanib, men tikuvchilikni puxta o'rganmoqdaman. Qumqishloq mahallasida joylashgan yoshlar mehnat guzari ham bitiruvchilar uchun yana bir imkoniyat manbai hisoblanadi. Bu yerda faoliyat olib borayotgan chilangarlik, tikuvchilik sexlariga 7 nafar yigit-qiz shogirdlikka tushdi. Bir maktab, bir tuman misolda boshlangan bunday xayrli amallar keyin quloch o'yib, kambag'al oilalar sonining qisqarishiga, yoshlar va xotin-qizlar ishli, daromadli bo'lishiga hissa bo'lib qo'shilishi shubhasiz. Sanobar Boymurodova, Ravshan Rahmonov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qashqadaryodan.